Instagram. Hamma yoshligidan ko'rgan El Clasico jonli efirda. Da bu har bir o'yinda bir jang. Qiziq bo'ladi любой filmdan. Eh, kimlar o'ynamagan, do'stimni ham dushman qilgan. Real Barsa Clasico jonli efirda. Bilasizlarmi, bolalar? Bu boshlandi bolalikdan. Casillas va Carlos, Luis Figo, Ronaldo va Zidan. Yana bir yulduz bor, Beckham, bu Galacticos. Ha, Real baribir Real. Qancha gola Barcelona, qara, yana qancha afsona. Ah, Xavi, Iniesta, Ronaldinho, Messi, nomlar xavf solar. Barsa nomi bilan Barsa, ularga mumkin hamma narsa. Kim zo'r? Savol javobsiz, ey, bilsang bilarsan. El Clasico, hech kim uni bor demagan El Clasico, lekin u yoshligimni o'g'irlagan El Clasico, hech kim menga ko'r demagan El Clasico. El Clasico. Sharhlovchi Instagram. Hamma yoshligidan ko'rgan El Clasico jonli efirda. Da bu har